Irfon madaniyati yoki qisqacha qilib Irfa deb nomlangan tadqiqot va madaniyat markazi Ko'hna Konya tarixiga aloqador an'ana, urf-odat va marosimlar o'rgatiladigan, xususan samo raqsini ijro etuvchilar, ularga jo'r musiqachi, bastakor, ijodkorlar tayyorlanadigan maktab, to'garaklar, hunarmandlik bo'limlari, do'konlarni o'z ichiga jamlagan majmuadir. Irfa an'anaviy turk islom san'ati asosida majmua sifatida qurilgan. Bugungi kunda tarixiy ahamiyatga ega bo'lgan sayyohlik obyekti mamlakatga tashrif buyuruvchilarning diqqat markazida. Uning o'ziga xosligi va zamonaviylik bilan uyg'unligi muxbirimizning e'tiboridan chetda qolmadi. Demak, ko'rib turganingizdek, delegatsiyamizning navbatdagi manziliga yetib keldik va bu Irfa madaniyat markazi ekan. Irfa madaniyat markaziga kelishingiz bilan, demak, ko'rib turganingizdek, turli xil eksponatlar suratlarga qolaversa, kichkina sovg'achalar xarid qilishingiz mumkin ekan. Birinchi xonaga kirar ekanmiz, bu yerda, demak, gilamlar, bosh kiyimlar qolaversa, turli xil liboslarni ham tikib olish imkoniyatiga ega usta bilan tanishdik. Kecha matolar deb atalar ekan va karantin qoidalariga amal qilgan holda bu yerda hattoki maskalarni ham ishlab chiqarish yo'lga qo'yilgan. Kechi, ya'ni kigiz eng qadimgi to'qimachilik mahsulotlaridan hisoblanadi. Qo'y, angora echkisi, lama, tuya, quyon va boshqa jonivorlar tolalari sovun, suv va issiqlik ta'sirida hosil bo'ladi. Biroq birinchi marta qachon ishlatilganligi haqida aniq ma'lumot yo'q. Foydalanish maydonining kattaligi tufayli u bugungi kunda ko'plab sohalarda uchraydi. So'nggi paytlarda undan suvenirlar ishlab chiqarishda va ko'plab rassomlar ijodida qo'llanilgani kuzatilmoqda. Taxtadan ishlab chiqarilgan turli xil buyumlarni, jihozlarni sotib olishingiz mumkin. Qolaversa, yana bir ma'lumot, ko'rib turganingizdek, bu yerda milliy musiqa asbob hisoblangan riboblarni ham ishlab chiqarish bilan shug'ullanadigan bir usta bor ekan. Burada rebob instrument. Men bu yerda rubob cholg'u asbobini tayyorlayman va o'zim ham ijro etaman. Bu yog'ochdan ishlanadigan qo'l mehnati 10 yildan beri hayotimning bir qismiga aylanib ulgurgan. Shu bilan birga pianino va nayni ham yaxshi chalaman. Lekin asosan rubobni ijod qilish ko'proq yoqadi. Mazkur yuksak san'at tarixi esa Usmonliklarga borib taqaladi. U davrdagi ruboblar va uslub farq qiladi. Lekin hozir biz yasayotgan musiqiy asboblarimiz har bir detallargacha qadim tarixni, asl san'atni ifoda etadi. Ve bu süreçte bizler tamamlamaya çalışıyoruz burada. Mazkur asarni yaratish uchun eng kamida 3 kun vaqt sarflanar ekan. Hozirda esa bu madaniyat markazidagi, demak, bizning vazifalarimiz, bizning ishlarimiz o'z yakuniga yetib bormoqda va navbatdagi manzillardan ham aynan maxsus reportajlarni tayyorlashga harakat qilamiz. Bu kuni Sira Turg'unova Turkiyadan.